Bu video davomida oddiy reyslar qachon ochilishi, koronavirusga haqiqiy davo chiqqani va O'zbekiston chegaralari qachon ochiladi? Undan tashqari charter reyslar qachon qo'yiladi va qayerlarga qo'yiladi? Charter reys uchun qaysi nomerga murojaat qilish kerak? Aziz vatandoshlar, xullas hammasiga ushbu video orqali javob olasiz. Faqatgina sizdan yagona iltimosim bu muborak oyda yaxshilik qilishingizni iltimos qilgan bo'lasdim. Ushbu videoga bir dona like so'rab qolaman. Yaxshilikni katta kichik bo'lmaydi. Alloh qabul etsin. Videoda boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun bilmadim, menimcha qisqacha video bo'ladi, lekin bir qancha ma'lumotlarga, ya'ni savollarga javob berib o'taman. Ko'pchilik murojaat qilyapti aynan shu mavzular bo'yicha. Xudo xolisa birin-ketin har bittasiga javob berishga harakat qilaman albatta video davomida. Hurmatli yurtdoshlar, agar sizda ham qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, qandaydir murojaat video bo'ladigan bo'lsa, bemalol Instagram orqali murojaat qilishingiz mumkin. Instagramim doim aytaman Maksimadiyev, faqatgina obuna bo'lgan holatda murojaat qilishingiz mumkin. Undan tashqari, videoda pastga qarasanglar obuna tugmasi bor. Ko'pchilik uje obuna bo'lgan, kattakon rahmat sizlarga. Yangi ko'rayotganlar yoki obuna bo'lmaganlar, o'shani bossanglar qizil tugma kulrang bo'lib qoladi. Iltimos qilaman, o'shani kulrang qilib qo'ying. Sababi bu kanal faqatgina siz uchun ishlaydi. Kommentariyga o'zingiz fikringizni yozgan bo'lsangiz, videoda podlista qilgan bo'lsangiz, mavzularga o'tsak ham bo'laveradi. Xo'p, birinchi o'rinda haqiqiy oddiy reyslar qachon ochiladi, qachon boshlanadi? Shular haqida gapirib o'tib ketishim kerak. Xabaringlar bo'lsa, bundan bilmadim, bir qancha video oldin aytib o'tganman, bu haqida ma'lumot berganman, ya'niki O'zbekiston chegaralari, umuman O'zbekiston chegarasi bo'lsin, oddiy reys bo'lsin, xabaringlar bo'lsa, noma'lum edi va prezidentimiz qarori bilan 30-iyungacha uzatib yuborgan edi. Ya'ni 30-iyundan keyin O'zbekistonda chegaralari ochilishi haqida bir ma'lumot bergandim. Ko'pchilik bu videoni menimcha ko'rmagan yoki ko'rgan bo'lsa ham yana amin bo'lish uchun yana so'rashyapti. Ya'ni demoqchi bo'lganim, prezidentimiz qarori bilan O'zbekiston chegaralari oddiy reyslar 1-iyun lisidan boshlab qatnovlar boshlanadi, chegaralar ochilishni boshlaydi. Adashmayotgan bo'lsam, uje chegaralar ochilgandan keyin oddiy reysda borsangiz, hech qanday karantin zonalariga bormaysiz, bemalol O'zbekiston kirishingiz mumkin. Albatta, bu narsa patzapros. Sababi agar kasallik yana ko'payib ketadigan bo'lsa, yana uzatib yuborish mumkin. No, lekin nima deydi, statistikani ko'ryapmiz, O'zbekistondagi holatni ko'ryapmiz, nabord kasallik kamayapti, Allohga shukr. O'shaning uchun bu narsa o'sha fakt bo'lib qolishi mumkin, ya'ni o'sha kuni ochiladi. Faqatgina bitta iltimosim bor, ya'ni iltimos, murojaat desam ham bo'ladi. Bilet olmagan bo'lsangiz, bilet olmang. Agar siz bilet olmagan bo'lsangiz, bilet xarid qilmagan bo'lsangiz, hozirdan olmang. Sababi ko'pchilik menga aytyapti, manaqa kunga bilet bor ekan, manaqa kunda ketsak bo'lar ekan, bilet bor ekan, yo'l ochlar, olmay turinglar aziz yurtdoshlar. Yo'llar ochilsa, любой время bilet olishingiz mumkin. O'shaning uchun hozirda o'zida hozirdan shoshilib bilet olmang. Aytganimdek, uzatib yuborish yana mumkin. Agar sizda bilet bo'ladigan bo'lsa, sizga aytganman, bir yil davomida u biletni xohlagan kuningizga o'sha O'zbekiston reyslar qatnaydigan kunga uzatib, o'sha yerga bron qildirib qo'yishingiz mumkin. Bundan xavotir olmang, ya'ni biletingizga ham kuyib bo'lmaysiz. O'sha chegaralar reyslar ochilgandan keyin borib, bilet shoxobchalaridan yoki murojaat qilgan holatda bemalol o'zingizni biletingizni ochtirib, o'sha kunda bron qildirib ketishingiz mumkin. Ya'ni bilet olganlar biletiga kuyib bo'lmaydi, buni bilasizlar, chunki shaxsan o'zim Turkiyadagi O'zbekiston havo yo'llari bilan gaplashganman, mudiri bilan bu haqida o'sha ma'lumot bergan, hech qanday muammo bo'lmaydi, o'sha o'zingizlar biletinglar bilan O'zbekistonga ketasizlar. Faqatgina oldindan bilet olmanglar, sababi ular bilan gaplashsam, hozir bizni ofitsialni bilet sotmayapmiz degan, internetda bilaman, eski o'sha formadagi biletlar qolib ketgan. U biletni olsangiz ham kuyib bo'lmaysiz, lekin olmay turganingizni maslahat beraman, sababi o'zingizlar vaziyatni ko'ryapsizlar. Endi chegara ochilishini ham aytib o'tdim. Chegaralar o'sha aytganimdek 1-iyuldan plan qilinyapti. Xudo xolasa o'sha kunga aytildi. Agar bu vaziyat jiddiylashib ketmasa, o'sha kunda ochiladi. Bu O'zbekiston haqida edi. Endi Rossiya haqida, Rossiya bilsanglar, 1 yilga chegarasini, ya'ni aynan immigrant ketib kelishlarini boshqalarini yopib qo'ydi deyishdi. To'g'risini aytaman,
To'g'risi juda ko'pchilik bu narsani aytdi. Lekin o'zim shaxsan bu narsani o'qimadim, ko'rmadim. Lekin aytganimdek ko'pchilik menga aytdi, ishonchli insonlar. Ya'ni demoqchi bo'lganim, 1 yil davomida Rossiyadagilar menimcha faqatgina charter reysda ketadi agar bunday holat bo'ladigan bo'lsa, chunki faqatgina charter reyslargina olib ketadi oddiy yo'llar agar to'xtatilsa. Yo'kida menimcha Rossiya ham ochilsa kerak uje yozdan. Turkiyaga keladigan bo'lsa, Turkiya 6 ta ashama deydi bu yerda, qadam 6 ta bosqichga bo'lib qo'ydi. 6 ta bosqichdan keyin oddiy hayot bo'ladi deb prezident o'zi gapirib o'tdi. Hozir bilmayman, 3-chi bosqichdamizmi bilmayman. Xullas, shunaqa bosqichlari bor. U sentyabrga qarab ketadi lekin bu bosqichda. Shu narsani ham aytib o'tib ketishim kerak. Endi sizlarga charter reyslarga kelamiz. Charter reyslar Allohga shukr o'zingizlar ko'rdinglar, normaga tushib qoldi va bitta narsa menga bir kunda 200-200 ta odam murojaat qilyapti, SMS yozib, ya'ni aynan charter reysga charter reys bilan O'zbekiston ketish kerak bo'lgan, qiynalayotgan, homilador yoki yoshi katta, tamogani kelib qolib ketib qolgan, davolangani kelib, xullas hamma murojaat qilyapti. Aziz yurtdoshlar, bilasizlar 21mi, 22mi 21-kun adashmasam Turkiyadan O'zbekistonga bor, 22 Moskvadan, ya'ni Rossiyadan O'zbekistonga charter reyslar bor edi. Ikkovini kunini adashtirmayotgan bo'lsam, xullas demoqchi bo'lganim, u kuni hamma ham keta olmasa kerak. Nimaga desanglar, murojaat qilayotganlar 10 mingdan oshiq, ya'ni ro'yxat kiritilganlar. O'zingizlar ko'ryapsizlar vaziyatni. Masalan, oddiy sog'lom insonlar ham menga yozyapti, qanday ketsam bo'ladi? Aziz vatandoshlar, kutib turing, sababi bu yerda aytganimdek homiladorlar bor, yoshi kattalar bor, kasallar bor. Xullas o'zingizlar tushunasizlar degan umiddaman. Ya'ni demoqchi bo'lganim, siz ham men ham xohlaganim bilan hamma shab vagonga minib, samolyotga minib ketib olmaydi. Ikkiga ko'pchilik so'rayapti, aeroportga borsam. Aeroportda o'zidan charter reysga chiqib yoki o'sha yerdan bilet olsam bo'ladimi? Bilet sotishyapti. Yo'q. Bilet sotilmayapti. Biletlar sotuvda yo'q charter reyslardagi. Faqatgina elchixona ro'yxatdan o'tkazib, sizga SMS kelishi kerak. O'sha bitta videoda ayol baqirgandi, ko'rganlar bor. O'sha ayolga SMS keldi masalan. Aytishdiki, siz bo'ldi 21 kuni O'zbekistonga ketasiz, 21-gacha tayyorgarlik ko'ring deb SMS keldi. Ya'ni shunday holat bo'ladigan bo'lsa, keyin ketishingiz mumkin. Endi biletlar pullimi, pulsizmi? Ya'ni u eski bilet bilan ketyapti. Bu narsa haqida 100% bitta narsa ayta olmayman, ya'ni narxlarini, lekin 100% aytmoqchi bo'lgan narsam, albatta, agar sizda biletlaringiz bo'lmasa, oldindan bilet olmagan bo'lsangiz, noldan agar umuman biletingiz yo'q ketayotgan bo'lsangiz, albatta pul to'laysiz. Bu adashmaysam $300 to $500 yana nima deydi? Sağ sol dedi, 10 chapdan keyin xabarlarga qaraganda prezidentimiz qarori bilan charter reyslar bileti $165 bo'lishi kerak ekanmish. Ya'ni shaxsan o'zim bu narsani ham o'qimadim, prosta o'sha eshitgan mishmishmay aytyapman sizlarga. Xullas shu charter reyslarga bitta ekranda mana ekranda nomer qoldiraman. Shunga WhatsAppdan yoki Telegramdan pasportingiz rasmini, ismingizni, familiyangizni, ketmoqchi bo'lganingizni, biletingiz rasmi bo'lsa, biletingiz rasmini, xullas hammasini yuborsangiz, sizga SMS keladi, ro'yxatga olib qo'yadi. Ro'yxatda aytganimdek saralama bilan o'zi SMS keladi. Faqatgina kutasizlar xolos. Faqatgina kutish kerak xolos. O'zi SMS keladi, o'zlari o'z SMS'larga jo'natadi. Endi oxirgi xabarimga keladigan bo'lsak, bu albatta koronavirusga davo. Hozirgina o'qidim hattoki bu narsani, sizlar bilan ham baham ko'rgim keldi. Koronavirusga davo chiqdi aziz yurtdoshlar. Aytishiga qaraganda Amerikada o'sha olimlar, doktorlar birgalikda, ya'ni doktor degan fan doktorlari koronavirusga dori o'ylab topishgan. Ushbu dori 4 kun mobaynida o'sha virusni blok qilib qo'yadi va 4 kun mobaynida virusni tanalardan mutlaqo chiqarib yuboradi va Amerikani aytishiga qaraganda bir oyda uje Amerika как положено normal hayotga qaytadi ekanmish. Endi bu narsa albatta Allohdan. Aziz yurtdoshlar, roza Ramazon oyida roza tutayotganlarga Alloh rozasi qabul etsin deyman. Faqatgina yaxshilik qilinglar, yaxshi gapiringlar. Sababi bu muborak oyda faqatgina yaxshilik qilish kerak. O'zi boshqa safar ham qilish kerak albatta, bu oyda asobini yaxshilik qilish kerak. Xo'p, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bilaman. Qasr ma'noda achchig'ilarga tegdim, qasr ma'noda sizlar kerakli ma'lumotlar berdim degan umiddaman albatta. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr. Agar aytganimdek o'zingizlarda shaxsiy savollar bo'lsa, Instagram yoki oddiy savol bo'ladigan bo'lsa, kommentariya va albatta videoni poddelitsiya qilishingizni iltimos qilaman. Kattakon rahmat, ko'rishguncha xayr. Target.
to turn it up. We're about to turn it up.